Qalqonsimon bez bu bizning butun organizmimiz faoliyatini boshqaradigan главный dirijor. Uning faoliyati buzilganda avval hech qanday aniq belgi bo'lmasligi mumkin. Ammo oqibatlari juda og'ir bo'ladi. Agar analiz natijangiz normada bo'lsa-yu, siz o'zingizni haddan tashqari charchagan, holsiz sezayotgan bo'lsangiz, injiq, befarq bo'lib qolayotgan bo'lsangiz, ko'p terlayotgan bo'lsangiz yoki yig'loqi bo'lib qolgan bo'lsangiz, demak tanangizda qanaqadir nosozlik ketayapti. Analizlar hamma vaqt ham tanadagi asl holatni ko'rsatmaydi. Lekin ana shunday holatlarda qancha odam bunday belgilarga ahamiyat beradi? Azizlar, o'zingizda shunday holatlarni kuzatayotgan bo'lsangiz, men asl erinchoq edimda, men avvaldan ham ko'p terlayman, men o'zi jahldorman, yuragim doim tez urardi, men isterikaga berilayapmanmi deymanda, deb o'zingizni aldamang. Eng avvalo qalqonsimon bez faoliyatiga ahamiyat bering. Muammo shu yerda. Siz uchun qalqonsimon bez salomatligi uchun 6 qadam gaydini tayyorlaganman. Uni profil shapkasidagi havoladan topasiz. Sog'liq haqida yana ko'proq bilishni istasangiz, meni Telegram kanalimga o'ting.